Assalomu alaykum, avtoshaharliklar. Gaz 53 ishqovozlari bo'lgan o'rtoqlar, sizlarga hamyon bobini topib qo'ydim to'g'risi. Mana tayyor ekan samosval. Mana boshlanamiz ma'lumotlarni diqqatni eshitib, tez sotilib ketmasdan telefonni qo'yvorlar qadar yurganlar bo'lsa. Gaz 53 samosval 1977-yil deb aytayaptilar. Xo'p, motori nima aka? Qanaqa rasxod borsa, motorda rasxod yo'q. Korobka xadoylari ham zo'r. Ramasi bütün deyaptılar gazı 5'te şey, elektrik torpedoda gıbağa ruhsatı var. Minusu ortalar samosvalga dokument bo'lmagan ekan. Barta o'yilibdi. Boshqa kamchiligi yo'q dokumentda deyaptılar. İşke tayyor mashina kuzufu taxta kuzuf tagi listda ekan. O'sha oldi kabinaning orqasi bilan tagi listda ekan deyapti. Qolgan joyi mana yoni bilan orqa taxtadan kuzuf deyaptılar. Andijon viloyati Marhamat tumanida turibdi. Hamyonbob deganman, biz sotishimiz kerak, pul kerak deb aytayaptilar. Xullas oladiganlar bo'lsa, gaz bosida puli 3700 yana kelishtirib beraman telefon qilishursin deb aytayaptilar. Mana ovoringlar tayyor 53 3700 deb aytilyapti. Mana kesilgan Damas Labo'da ham arzon ekan o'rtoqlar to'g'risi. Endi bu borib ko'rib ovolasida xolat menga rasm videodan jo'natishgan bergan ma'lumotlar sizlarga yetkazyapman. Ballonlari 50-60%. Keyin shuni ham aytib qo'ying, agar hayvonga bo'lsa ham, qo'y, mol bo'lsa ham kelishib barter qilaveramiz, razinsasiga ham kelishib nima qilib ham kelishaveramiz deb aytayaptilar. Qiziqqanlar bo'lsa mana tayyor ovolinglar shu. Agar sizlarda ham sotiladigan shunaqa texnikalaring bo'lsa, bemalol tibbiy raqam murojaat qilasizlar. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmaysiz o'rtoqlar. Uyingizda mazaq sotasiz. Chunki buni jahon ko'radi o'rtoqlar. Jahon ko'rgandan keyin, misol uchun, butun sotish koeffitsienti ham yuqori. Qancha ko'p odam ko'rsa, shuncha klient ko'p bo'ladi. Shu, buyurtma bersanglar bo'ldi, tepada raqamlarga 24 soat xizmatda va Telegram, WhatsApp bor. Xo'p, o'rtoqlar bunaqa narxga endi ko'rib tursizlar, bozorda ham 6000, 6500, 5000 endi holatiga qarab, 3700 menimcha yaxshi, yana kami bor deyapti. Jo'natib qo'yinglar, arzonroq gaz 53 samosval qidirganlarga ovolasizlar ko'rishguncha.